Kuman'ın Barcelona'sı Bavariya'ya karşı Manchester United Çempiyonlar Ligası'nda qolib chiqmoqchi. MU Fernandes bilan shartnomani uzaytiradi. Bavariya qishda Werner'ni xarid qilishi mumkin. Assalomu alaykum. Millionlar o'yinining ichki va tashqi tomondagi bor gaplar bilan eng birinchilardan futbol olaman. Bizni Telegram'da kuzating. Telegram'ga o'tish yo'lagi kommentariyada. Kuman'ın Barcelona'sı Bavariya'ya karşı. Bugün Barcelona-Bavariya bahsi o'tkaziladi. Barcelona yarım himoyachisi Sergio Busquets Bavariya'ya karşı uchrashuvdan oldin o'z fikirlerini bildirib o'tdi. Ushbu o'yinda yaxshi natija qayd etish muhim va ilk kerakli g'alabani qo'lga kiritish uchun top darajadagi o'yin ko'rsatishni maqsad qilganmiz, dedi futbolchi. Kuman ham o'yin bo'yicha fikrlarini bildirdi. Hammaning jismoniy holati yaxshi. Xalqaro o'yindan ishtirok etgan o'yinchilar dam olishdi va boshqalar to'g'ri formaga kirib olish uchun qattiq mashg'ulotlar o'tkazishdi. Biz tayyormiz, dedi Kuman. Nima deb o'ylaysiz, Kumanning Barselonasi Bavariyani yenga oladimi? Taxminlarni kommentariyaga yozing. Futbol ko'rib pul ishlash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting. 100% lik bonuslar super cashbacklar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Solskjaer Manchester United bilan Chempionlar Ligasi g'olibi bo'lmoqchi. Manchester United bosh murabbiyi Ole Gunnar Solskjaer Chempionlar Ligasi o'yinidan oldin o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Manchester United oxirigacha borishni va Chempionlar Ligasida g'olib chiqishni xohlamoqda. Buni yashirmayman. Jamoamizga fazilatlarni qo'shgan yangi futbolchilar bor. O'ylaymanki, hozir biz yutuqlarga ancha tayyormiz, dedi Qizil Iblislar murabbiyi. Ma'lumot uchun Young Boys Manchester United uchrashuvi Toshkent vaqti bilan 21:45 da boshlanadi. Bugun MU Young Boys'ga nechta gol ura oladi? Taxminlaringizni kutamiz. MU Fernandes bilan shartnomani uzaytiradi. Manchester United rahbariyati yana himoyachi Bruno Fernandes bilan yangi shartnoma borasida muzokaralarni boshlab yuborgan. Tomonlarning muzokaralari ijobiy ruhda kechmoqda. Bu haqda jurnalist Fabrizio Romano xabar tarqatdi. Portugaliyalikning o'zi ham jamoada qolishni istaydi. Shartnoma yil yakuniga qadar uzaytirilishi kutilmoqda. Fernandesning amaldagi shartnomasi 2025-yilgacha mo'jallangan edi. Bavariya qishda Wernerni ortga qaytaradi. Chelsea forvardi Timo Werner Germaniya chempioniga qaytishi mumkin. 25 yoshli futbolchi uchun Bavariya da'vogarlik qilmoqda va u bilan 2022-yilning yanvarida shartnoma imzolashga urinib ko'radi. Oldinroq xabar berganimizdek, londonliklar Wernerni Leroy Sané'ga almashtirmoqchi. Werner o'tgan mavsum Chelsea tarkibida 52 ta o'yinda maydonga tushdi, 12 ta gol urdi va 15 ta golga uzatma amalga oshirdi. Siz eng yaxshisiga loyiqsiz, joningiz sog' bo'lsin, o'zingizni ehtiyot qiling.